Cho'ta bugun ustozimni настроение si yo'qmi, nima bo'la bilmayman. Ye, долбоёб shogird, nima qilyapsan? A ustoz, nimaga настроение ngiz yo'q? Eh, shogird. Kecha uyga bordikmi? Ha, Maza qilib aylandikmi? Bordik, aynaldik. Shahar ko'rdikmi? Aha. Buchi. Ye ustoz, oylik tushdimi? Долбоёб shogird, qanaqa oylik? Radar bu, radar. Men oylik deb o'ylabman, ustoz. Sizlarda ham shunaqami? Bir marta bir oyda yilda bir marta minasan shu orqalangdan shunaqa xat kelyaptimi, jigarlar? Jonlaring sog' bo'lsin. Bitta like, bitta подписка qilib qo'yamiz. Xudo xolasa yangi ijodlar bilan nasib qilsa xizmatlaringizda bo'lamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar.